Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Siz bilan bugun kompaniyamiz asoschisi Orzugul opa Nurmuhammadova bilan kichik bir suhbatimiz bo'lib o'tadi. Orzugul opa, o'zingizni iltimos tanishtiring. Klinikaga, kompaniyaga qanday asos solgansiz? Bu g'oyalar qayerdan kelgan? O'zingizni ish faoliyatingiz haqida qisqacha tomoshabinlarimizga tushuncha berib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormang, yaxshimisiz? Ishlaringizga omad. Rahmat. Endi men Rustam Orzugul 27 yil bo'ldi bu Orzu Medical klinikalar tarmog'ining birinchi boshini boshlaganimga. Bunga sabab bo'lgan narsa eng avvalo men endi mana 50 yil bo'lyapti institut Toshkentni bitirib, davolash fakultetini bitirib ishlayotganimga qishloqda, oddiy poliklinikada, statsionarda ishni boshlaganman-da. O'sha vaqtda bemorlarim oxirigacha tuzala olmadi. 20 yil, 25 yil ishlayapman-da, bemorlarim dori bilan oxirigacha men xohlaganday darajaga yeta olmaganligi uchun boshqa yo'llarni izlashga to'g'ri kelib qoldi. Shunaqa holatlar bo'ldi. Endi bu yerda ko'proq e'tiborni, chunki doridan boshqa yo'l yo'q, faqat nima bo'lishi mumkin? Ibn Sinoni retseptlar nimalariga murojaat qildim, kitoblariga. Eng katta olimlar, bugungi kundagi akademik professorlarni ish tajribalarini o'qib, o'rganish natijasida boshqacha yo'llarni bor ekanligini tushunib yetdim-da, o'sha ishni boshlashni uyimda boshladim. Ham poliklinikada ishlardim, больницада ham, lekin uyimda mana shu narsani avval o'zimga sinab ko'rib, bolalarimda sinab ko'rib, undan keyin men izlab kelgan bemorlarda mana shu narsani sinashni boshladim. Sinash emas, ishlatib ko'rdim, chunki masalan bir qo'shnim kelib qoldi. Toshi bor o'tqopida, ovqat yemayapti, ko'ngli ayniyapti, qusqisi kelyapti, og'riqlar tez-tez bo'layapti. Endi o'sha kitoblardagi yozilishi bo'yicha xalq tabobatida qanaqa metodlar bor ekanini, qanaqa qilib yuvsa, tushirsa bo'ladi degan narsani o'qib qoldimda, o'shani ishlab ko'rdim. Shunaqa rezultat berdi. Haligi o'yladim, tosham tushdi deb. Chunki klizmalar qilib, kechasi ham, kunduzi ham yonida o'tirib, o'shalarni dorilarni soati bilan ichkizgan vaqtimda ichidan qop-qora yashil taqirlab qattiq narsalar tushganda o'yladim, men toshni tushirdim deb o'yladim. U vaqtda UZI apparatlar yo'q edi, uni isbotlashning iloji yo'q edi. Endi lekin bemor tuzuk bo'lib qoldi, yaxshi bo'lib qoldi. Pristuplar to'xtadi, ovqat yaxshi hazm bo'la boshladi. Keyin o'yladimki, demak, mana shu yo'l bilan tuzatish mumkin ekan degan fikr bilan o'sha boshqa kasalliklarga ham bu narsalarni qo'llab boshladim. Qarasamki, rezultat juda yaxshi bo'la boshladi. Bemorlarim juda davolni bo'lib, o'zlari nima deydi, og'riqlari hammasi qolib, pristuplar qolgandan keyin borib, o'sha bu ishni doimiy qilishga harakat qila boshladim. Mana shundan boshlanib ketdi-da, mana 27 yil bo'ldiki, u sekin-sekin har kuni rivojlanib, har kuni to'liqtirib, har kuni yangiliklar qo'shilish natijasida mana hozirgi kunda Orzu Medical kompaniyalar tarmog'iga aylandi. Bugungi kunga 8 ta filial. Hali niyatimiz juda ko'p. Bundan ham ko'proq bo'lishga. Orzugul Muhammadovna, bizning klinikamizni asosi, klinikamiz qanday qadriyatlar ustiga qurilgan, qanday maqsadlarimiz bor, shular haqida tomoshabinlarimizga ozgina fikrlaringizni bo'lishib o'tsangiz. Marhamat. Bizning qadriyatlarimiz, bizning lozungimiz deb aytgan bo'ladi. Eng birinchi eshigimizdan kirgan har bir bemorni, har bir insonni o'zimizni eng yaqin insonimizday, otamizday, onamizday hurmat bilan, izzat bilan kutib olib, qo'limizdan kelgancha sog'lig'ini tiklab, hayotini baxtliroq qilib, sog'lig'ini tiklab berishga harakat qilish. Bizni qiladigan ishimiz, bizni aytadigan gapimiz shu, birinchidan. Ikkinchidan, bizning klinikamizning eng asosiy maqsadi, missiyasi halollik, o'zaro hurmat hamda mehr oqibatga suyangan. Shuning uchun har bir insonga, eshigimizdan kirgan har bir insonga qo'limizdan kelgancha o'zini yaqin farzandidek hurmatimizni ko'tarib, ko'rsatib, uni baxtliroq qilish uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Chunki bugungi kunda har bir inson mehrga zor zamonda yashayapmiz. Shuning uchun borib buning effekti,
foydasi insonlar uchun juda katta deb o'ylayman. Shuning uchun ham biz ana shunga asoslanamiz. Va albatta bu bizning klinikamizni boshqa klinikalardan ajratib turadigan eng katta biz asosimiz hisoblanadi. To'g'ri aytasiz. Kelgan odam yana qaytib kelgisi keladi. Ketgisi ham kelmaydi klinikadan. Kelgandan keyin shuncha lecheniyani olgandan keyin ham ruhiy tomonlama ham jismoniy tomonlama yuksalib, sog'ligini tiklagandan keyin albatta ketgisi ham kelmaydi, yana qayta kelgisi keladi. Klinikamizda tozalash usuli bilan tozalaymiz, organizmni tozalab va yana ham baxtliroq qilib, sog'lom qilamiz. Mana shu tozalash jarayonida yordam berishi mumkin bo'lgan asosiy kasalliklar muxlislarimiz uchun qiziq. Qaysi kasalliklar deb hisoblaysiz? Endi bu kasalliklarda bitta kasallikda ayta olmayman. Chunki asosiy qiladigan ishimiz birinchi kelgan kundan boshlab oshqozon-ichak sistemasini tozalash. Undan keyin o't qopini tozalash, undan keyin jigarni tozalash, fitochoylarimiz bor, dietetический раздельное питание programmasidagi ovqatimiz bor. Umuman o'sha jarayondagi hamma prosess, har bittasi bitta nima desam, tozalash bitta shar deb o'ylaydigan bo'lsam, katta shar deb bu yoqda bittasi trovich bo'lib turgan ovqatlanish, bu yoqda baqtreniya, bu yoqda haligi kislorodniy nima deydi, qon bilan qonni suyultirib qonni tozalash, bu yoqda igloterapiyasi turibdi, bu yoqda fitoterapiyasi turibdi, bu yoqda ovqat turibdi. Hammasi mujassam bo'lib mana bunday qilib tozalangan vaqtda, kompleks tozalangan vaqtdagina mana shunaqa effekt berishi mumkin. Chunki bugungi kunda tozalash hamma tushunyapti, biladi o'sha. U birinchi boshlaganimizdek boya kechagi kungida aytdim, nimani tozalaysiz, men top-tozaman deb kelgan odamlar yo'q hozir. Hozir endi men tozalanishga keldim, organizm tozalashim shart degan gap bilan keladimi? Har bitta muolajamiz mana boshqa yerda bitta ichak tozalash mumkin, jigar tozalash mumkin, o't qopini yuvish mumkin, oshqozonni yuvish mumkin. Yoki bo'lmasa ozon terapiya qilish mumkin, lazerni terapiya qilish mumkin. Bizada buni hammasi birgalikda kompleks olib borilgan vaqtdagina har tomonlama любой kasal tuzalishga imkoniyat beradi. Faqat oshqozon-ichak sistemasini, jigarni, o't qopini tozalasangiz, butun tanadagi hamma kasalliklarga foyda berish mumkin ekanligini o'zim ish davomida ko'ra boshladim. Buni insonlarga tushuntirib borib, qanaqa bo'ldi? Chunki Alloh taolo bizning tanamizni shunday mukammal qilib yaratgan ekanki, bizdan ko'ra aqlliroqda, qayerga nima kerak ekanini o'zi biladi. Faqat bizdan ozgina yordam kerak. Turtki kerak. Unga ozgina nagruskasini snimat qilsak, u yog'ini o'zi organizm tortib ketish imkoniyati bor ekanligini o'sha vaqtda tushunib yetdik. O'shanga qarab mana shu ishni boshladik-da. Shuning uchun effekt действительно kuchli bo'ldi. Klinikamiz, mana shu klinika tarmoqlarimiz boshqa klinika tarmoqlardan unikal ekanligini unikal tomoni shundaki, masalan, kardiologiya faqat yuragingiz bilan, boshqa tomonda qarashga imkoniyat yo'q. Nevropatolog bo'lsangiz faqat nerv sistemasi bilan ishlaysiz. Bizni qiladigan ishimizda, Orzu Medicalda insonning hamma tomoni, sochidan tortib oyog'ini tirnog'igacha bo'lgan holat, uning psixologik holati, uning yoshi, uning diagnozi, umuman insonning hamma tomoni o'rganib chiqilib, hamma tomonga birdaniga davo berish. Masalan, kardiologiyadan chiqib yana nevrologiyaga yoki ortopediyaga borish kerak emas. Inson biz faqat kasallikda emas, kasal organizmni, kasalni insonni tuzatishni mo'ljal qilganmiz, o'shani maqsad qilganmiz, lekin o'sha maqsadimizga yetishyapmiz. Birinchidan unikal tomoni shu tomon bo'lsa, ikkinchidan tabiiy holatda. Hamma narsani tabiiy yo'l bilan, hech qanaqa ortiqcha ximikat qo'shmasdan tabiiy yo'l bilan uni davolash juda ko'p effekt beradigan narsa. Chunki tabiiy bo'lgan narsa organizmga ortiqcha allergiya yoki ortiqcha yana kasallik chiqarmaydi. Любой berayotgan dorimiz bir joyga foyda bo'lsa, ikkinchi joyga albatta o'zini zararini ko'rsatadi. Shuning uchun bu eng unikal tomoni deyman. Organizmni tozalash bizlarga yoki insonlarga, bemorlarimizga qanday foydali narsalar olib keladi? Har tomonlama foydali. 10 kunning ichida, mana 10 kun programmamiz o'zi 10 kunga mo'ljal. 10 kunning ichida tabiiy yo'l bilan, ozgina xarajat bilan
har tomonlama hamma kasalni birdaniga davolab olish bu juda katta foyda beradigan narsa, chunki xarajat ortiqcha kerak emas. Mana boshqa klinikalarga o'xshab biza keldingmi, menga pul to'lashing kerak, kardiogrammaga to'lashing kerak, igloterapiyaga to'lashing kerak, yoki bo'lmasa bochkaga tushganing uchun to'lash kerak, mana klizmalar qilyapti, o't qopingni yuvishim kerak, unga to'lashing kerak. Umuman bizada yo'q. Dori-darmonni olib kelishing kerak. Bizada dori ham ishlatadigan joylari bo'ladi, chunki 100% hammasi to'liq tabiiy deb ayta olmayman, chunki kerak bo'ladigan narsa. Chunki biz odamlarimiz hali bemalol sog' vaqtida kelmaydi hech kim. Albatta kasal bo'lib, kasalni nima deydi, xuruj holatiga olib kelgan vaqtda keladi, unga ozgina dori bilan ham yordam berishimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun borib bu masalada bu eng yaxshi foyda beradigan narsa-da. Organizmni asosiy laboratoriyasi bo'lgan jigar haqida nima fikrlar bildira olasiz? Jigar asosiy laboratoriya jigar, chunki bugungi kunni insoni ximikatlarga to'la zamonda hammamiz yashayapmiz, gapni ochig'i. Bizni ichgan yeganimiz hammasi ximikatdan iborat. Sveji o'zimizcha pomidor yeyapmiz, bodring yeyapmiz, zering yeyapmiz deb vitaminlarga boy deymiz, lekin uni hammasi ximikatlarga botgan. Bu narsadan chiqib ketish iloji yo'q. Lekin mana shu ximikatlar to'lgan zamonda bizni jigarimiz o'sha yeyilgan ovqatimiz, yana dori-darmonni juda ko'p ishlatadigan holatda. Hozir endi mana o'zingiz ham doktorsiz, bilasiz, doktorga kelishda hojati yo'q, reklamadan ko'rib oladi, televizorda reklama beryapti, boradi, aptekadan oladi. Hozir aptekachilar ham doktordan zo'r biladigan bo'lib ketishgan. Men betingiz og'risa bu nechasi, men betingiz og'risa bu nechasi deb taxlab beradi, dorini olib keladi, uni doktorga bormas. Baribir borsam doktor ham shuni yozadi deydi, ichaveradi. Buni hammasi jigarda to'planadi. Har bir dorini annotatsiyasini o'qib ko'rgansiz, mana siz o'zingiz bilasiz. Ko'rsangiz, agar boshdan o'qib chiqsangiz, shu dorini bersammikin, bermasammikin beradigan. Chunki foydasidan ko'ra uni zarari ko'proq bo'ladi har doim. Shuning uchun borib buni hammasi lekin jigarda yig'iladi. Bugungi kunning insoni, olimlarni gapi bilan aytadigan bo'lsam, tanasi kasallikka to'la qopcha, jigari ximikat to'la chelakka aylanib qolgan degan gaplarni olimlar aytayapti. Bu haqiqatdan ham shunaqa. Shuning uchun ham insonda hozir kasallikning turi ham ko'payib ketdi. Undan keyin bir kasal bilan bizga bitta odam kelayotgani yo'q. Целый buket deyishadi-yu, endi ibora bilan aytganda целый buket bilan keladida, ketayotganda voy qanday yengil bo'ldim, maza qildim deb ketadigani shundan, chunki biz eng avvalo o'sha jigarni tozalaymiz. Uni jigar tozalash uchun oldin uni yo'lini tozalab olamiz, undan keyin o't qopini tozalaymiz, undan keyin jigarni tozalaymiz. Jigar tozalangandan keyin jigarning o'zi qolgan ishni hammasini bajarib joy-joyiga qo'yib bera oladi-da. Organizm shunday Alloh taolo shunday unikal qilib yaratgan ekan-da, Xudoy. Bilamizki, qabziyat kasalligi bor. Qabziyat kasalligi, zapor ruschasiga aytganda zapor. Mana shu qabziyat bilan bo'lgan bemorlarda qon bosimi ko'pincha yuqori bo'ladi. Mana shu qabziyat yo'qotganimizdan keyin bemorlar dori ichmasa ham xursand bo'lib bo'ladi. Shu haqida ham ozgina fikrlaringizni bilasiz. Qabziyat bo'lgan vaqtda bu ichakni ichida olimlar tekshirib ko'rsa 10 kilogrammgacha kaloriy kamni deydi. Axlat toshlari paydo bo'ladi. 10 kilogrammgacha, bu ozgina narsa emas, katta bitta faqir degan so'z. To'la bo'ladi-da, buning hammasi qonga so'rila boshlaydi, qon qo'yuqlashadi. Qon qo'yuqlashgandan keyin xolaysizmi, xolamaysizmi, o'sha bu yerda nima deydi, aterosklerotik bilashkalar qon tomirining ichki sathiga o'tirish hisobiga qon tomir torayadi. Qon tomir toraydimi, demak davleniya oshadi, xolasangiz, xolamasangiz. Qachonki biz o'sha qonni tozalab, qonni suyultirib, qonni kislorod bilan to'yintirib bergan vaqtimiz, tozalash jarayonida bu narsalarning hammasi bor, bizda programmada borda. O'shalar tozalangan vaqtda o'zi qon tomirda nimasi stenkasi o'zidan o'zi ochiladi, bo'shashadi, elastik holatini olishga harakat qiladi. Shuning natijasida davleniya o'zidan o'zi tushadi. Bu vaqtincha tushmaydi, yaxshigina uzoq davom etadigan bo'lib tushadi. Masalan, dori ichadigan bo'lsangiz, qandaydir bir soatdan keyin yana qaytadan dori ichishingiz kerak. Uni o'sha holatda ushlab turish uchun, kengaygan holatda qon tomirida. Biz tozalash prosesi bo'lgan vaqtda u uzoq vaqtga, masalan, juda baland davleniya bilan kelganlar ham davolangandan keyin 6 oygacha dori ham ichmadim,
davleniyam ham ko'tarmadi deb xursand bo'lib yurishadi, chunki bu biz kasallikni tomirini qirqishni boshlaymiz. Patogenetiskiy davolaymiz degan so'zda endi bundoq aytganda. Demak, tomirini qirqilgandan keyin u kasallik qaytadan rivojlanib kelaman deguncha qanchadir vaqt o'tadi. Albatta buni qilmaslikni ham vaqti, imkoniyati bor edi. Agar inson o'sha bizga kelgan klient, patsientimiz bizni aytganimizni hammasini qila olsa, bu qaytadan kelishi shart emas edi. To'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'ysa, aktiv lecheniyani qo'ysa, nima deydi, xursand bo'lib, ruhiyatini ko'tarib yuradigan bo'lsa, bu narsalarni hammasini joyiga qo'ysa, u umuman doktorga kelmasligi mumkin edi. Lekin biz endi bilasiz-ku, chiqqandan keyin esimizdan chiqadi bu narsa. Fizkulturani bugun qilmasa qo'ya qolaman deydi-da, aylanib kelganda keyin qarasangizki, baribir shunday ham 6 oygacha biz Covidgacha aytardik. 1 yildan keyin bir marta, 1 yilda har yiliga bir marta tozalandik. Coviddan keyin hozir 6 oy deb aytayapmiz, chunki Covid hali bizdan chiqib ketgani yo'q. Qonni qo'yiqlatish protsessi juda katta. U qonimizda, organizmda shunaqangi ko'p o'zgarishlarga olib kelyapti. Umuman sahri yo'q, odamlarning ham qon miqdori juda ko'tarilib ketyapti, komalarga tushib ketib, mana shundan asoratlaridan, eski kasalning asoratlaridan o'tib ketayotganlar hozir ham ko'p. Ayniqsa yoshlar. Yoshlarga juda ham men misolga deyman, kattalar sal o'zini saqlaydi, yoshlar buni tushunmaydi-da. Yoshlar ayniqsa aktivni ishlab yurgan odamlar o'ylaydi, hali ko'p yuraman deydi-da, bosib yeydi, bosib ichadi, ichganning hammasi haligi nima deydi, nima ichimliklar, har xil gazlangan ichimliklar, nima deydi, yana energetiklar ko'p. Energetiklar ichadi. Yurak uchun bu juda katta fojia. Har safar ichdingizmi bitta energetikni, demak yuragingiz shunaqa katta nagruzkani qabul qildi. Qabul bo'limlarida qancha bemorlar keladi? Mana siz o'zingiz ham ko'ryapsiz, yoshlar kelyapti. 35-40 yoshda orasida. Chunki bularning hammasi o'sha ichilgan narsalar, noto'g'ri ovqatlanish, vaqtida dam olmaslik, bularning hammasi aylanib kelganda yoshlarga ko'proq zoka bo'lyapti. Men masalan shunaqa deb aytardim. Bemorlar bizga kelishda ochlik ekan deb tushunadi klinikamizni. Ochlikda qiynalib qolmasmikinman deb qandaydir psixologik to'siqlar bor bemorlar kelishi uchun. Shunday bemorlarga nima tavsiyalar bera olasiz? Endi ochlikdan qo'rqishdan ko'ra kasal bo'lib yotib qolishdan qo'rqish kerak, gapni ochig'ini aytsam. Chunki ochlik, bizlarda ochlik yo'q o'zi aslida. Chunki bizlarning dietamiz shunaqa qilib qilingan, tayyorlanganki, ozginadan berilib boriladi. Nimaiki tanamizga kerakli bo'lgan vitaminmi, mikroelementmi, hammasi tabiiy holatda ovqat sifatida beriladi. Shuning uchun borib uni tez hazm qilib, kletkalarimiz, har bitta hujayramiz o'sha mikroelementni, oziqadagi uglevod bormi, belok bormi, oqsillarni tezgina hazm qilib joy-joyiga yetkazib bera olib, hujayralarimizni kerakli oziqa bilan vaqtida to'ldirib bera oladi. Bu ana ozginadan berilgandan keyin borib bu degan so'z ochlik qoldi degan emas. Lekin ochlikning o'zi eng katta foyda beradigan eng kuchli jarayon. Nega deb so'rasangiz, chunki ovqatni hazm qilishga organizm juda katta kuch sarflaydi. Mana Nobelskiy premiya olgan yaponiyalik olim 1 kunlik ochlikda fagositoz degan proses bor. Demak, kasal kletkani parchalab chiqarib tashlash degan so'zda o'sha proses 300 karra oshishini isbotlab chiqib Nobelskiy premiya oldi. Demak, ochlikning foydasi qanchalik ko'p ekanligini berib oldi. Lekin masalan odam ochlik qilasan desang, действительно qo'rqib ketadi, chunki hamma ham qila olmaydigan narsa. Men maslahat berardim. Agar siz tozalanishni, imni uy sharoitida tozalanishni, ochlikni qilishni xohlasangiz, eng avvalo ichingizni tozalab tashlang birinchi kuni. Agar imkoniyati bo'lsa, klizma bilan tozalab tashlang. Klizmani imkoniyati bo'lmasa, ich so'radigan dorilarni ichib bo'lsa ham ichingizni tozalab tashlang, undan keyin boshlang ochlikni deb maslahat bergan bo'lardim. Chunki eng ko'p shlak chiqindi yo'g'onchakda yig'ilgan bo'ladi. Uni tozalab tashlamasdan boshqa yoqni tozalashning imkoniyati yo'q-da. Chunki tozalash prosesi boshlanganda, ochlik prosesi boshlanganda organizm o'zidagi bo'lgan hamma yallig'lanish proses, kasallikni hammasini ichakka qarab tashlaydi-da. Ichak to'la bo'lsa, o'shani oldin so'rib olib, undan keyin o'rniga yangi
tozalaganini qo'yadi. Demak, ana ichakning ichidagi turgan zahar bilan o'zi qonni zaharlab tashlamasligi uchun eng avvalo ichak tozalab olish kerak bo'ladi. Undan keyin uyda boshlayman desangiz, birinchi bo'lib kechqurun klizma yoki bo'lmasa ich suradigan dorini ichdingiz. Ertalabdan 3 litrlik bankaga toza oddiy filtrlangan suv, oddiy suv, bir qoshiq toza asal, katta qoshiqda bir qoshiq asal 3 litrga, bitta limonni suvini siqib olib, aralashtirib qo'yib, kun bo'yiga ichib yuraversa, odam o'zini ochlikda his qilmaydi. Chunki sal ozgina oshqozon ovqat yegisi kelib qoladi, belgi beradi, qitiqlaydi. O'sha vaqtda yarim piyola haligi suvdan sal nimshirinroq bo'ladi, ichib qo'ya qoladi. Yana birozdan keyin yana ozgina ichib qo'yishi mumkin. Yana biroz yurib esiga tushib qolganda yana 3 litr masalan bir kunda bemalol ichib qo'ysa bo'ladi. Zato kechgacha uning organizmi ovqat qabul qildim demaydi. Organizm o'zini ichidagi kasal kletkalarini parchalashni boshlaydi. Kechqurunga borib, o'zi yolg'on xo'rda deb aytiladi. Endi bizada guruchni suvda qaynatib, ozgina tuz solib, bir qoshiq qatiq solib, aralashtirib, yumshoq qilib pishirib, o'shani ichib olsa, xuddi qorni to'ygandek, tim bo'li u ovqat juda shirin bo'ladi. Kuni bilan ochilgandan keyin haligi bir kosa xo'rda xuddi nima deydi, zo'r osh yeganday bo'ladi-da, maza qilib ovqat yeganday bo'ladi. Shuning uchun ham haligi hazm bo'lishi ham oson. Hazm bo'lishi ham oson bo'ladi. Mana shu kechqurungi yeyilgan xo'rda kuni bilan och yurilgandan keyin birinchidan eng avvalo tana uchun juda katta foyda berdi. Kasallangan kletkalarni ichidan parchalab organizm o'zi chiqazaverdi. Ikkinchidan haligi yegan ovqatingiz mazali, zo'r bo'lib, ichingiz tozalanib, o'zingizni yengil his qilish, sog'liqni tiklashga juda katta foyda bergan bo'lasiz. Marhamat, shuni qilib bo'lsangiz bo'ladi. Birinchi kuni shunday qilsangiz, keyingi safar o'sha qo'rqmasdan 2 kunlikni, 3 kunlikni, bir haftalikni, 10 kunlikni qilish mumkin. Chunki men o'zimdan tajriba o'tkazib ko'rganman buni. 12 kun och qolganimda meni revmatizm kasalligim, oyoqlarim bo'g'imlaridagi ishib ketgan hammasi yo'q bo'lib, hozirgacha Allohga shukr deyman, yugurib yuribman. Poshnan tufli ham kiyib yuribman hozir. Gap toshig'ida. O'sha vaqtlarda bundan 20-25 yil oldin oyoq kiyim tapchikada yuradigan holatga kelib qolganman, yurolmaydigan holatga kelganman. Lekin 12 kun ochlikda mana shu nima bo'yicha ochlik qilganmanda o'zimni hozir Allohga shukr o'shanda tushunib yetganman qanchalik foydasi borligini. Ko'pchilik bemorlarimiz kelib savol berishadi. Nimaga aynan tozalash, boshqa lecheniya yo'qmi deb savol berishadi. Mana shu bemorlarimizda ko'p savollar bo'ladi. Aynan mana shu o't qopini yuvish. O't qopini yuvishda nima foydasi bor? Ko'pchilik tushunmaydi, chunki tibbiy bilimi yetmaydi ko'pchiligi. Shu o't qopini yuvish orqali nimalarga erishamiz? O't qopini yuvish orqali biz juda ko'p narsaga erishamiz. Chunki o't qopi bu jigar o'zini ichidagi haligi shlaklarni, chiqindilarni o't qopiga tashlaydi, zardob sifatida. Birinchidan u ovqatni hazm qiladi, yog'larni parchalaydi, immunitetni ko'taradi. Uni qiladigan ishi juda ko'p zardobda, o'zini qiladigan ishi. Lekin o'sha zardob o't qopi yallig'lanib qoladigan bo'lsa, shilimshiq bosib qoladida, o't qopidan o't ichakka, 12 barmoq ichakka yaxshi tushmay qoladi. Shuning natijasida ko'ngil aynish, ishtaha buzilish, qusqisi keladi, ovqatni yeyolmaydigan, undan keyin holsizlik paydo bo'ladi, o'zini juda yomon his qilishlar bo'ladi-da. Qachonki biz o't qopini yuvib tozalaydigan bo'lsak, birinchidan bu jigarni yo'li, jigar tozalashga imkoniyat degan so'z. Jigar o'zini ichidagi xalishlaklarni qayerqadir tashlash kerak. Uning uchun o't qopini tozalab olish kerak, yo'lni ochib berish kerak-da unga. O'shanda ikki xil variantimiz bor. Bitta dodinani zandirovaniya orqali o't qopini yuvish yoki bo'lmasa tubash orqali yuvish. Ikkalasi ham juda ham foydali. Ayniqsa eng ko'pi dodinani zandirovaniya deymiz. Chunki biz mana bu yerda ko'p joyda yuviladi, lekin orqasidan dori quyilmaydi ko'pchilikda. Chunki o'sha zond orqali o't qopini ichidagi zardobni hammasi chiqarilib olingandan keyin, uni suv bilan yana bir necha bor yuvib tashlagandan keyin uni ichiga bizada Orzu Medical klinikasida dori qo'yiladi. Imini mesni shamollashni yo'qotish uchun. Ana shu o't qopi bo'shagandan keyin ovqat o'sha bemalol hazm qilina boshlaydi. Nima deydi? Ovqat hazm qilish protsessi yaxshilangandan keyin ko'ngil joyiga tushib, ovqatni bemalol yeb, holsizligi ham
hammasi ketib odam o'zini yaxshi his qila boshlaydi. Chunki o't qopi tozalangandan keyin jigar ham o'zini ichidagi jigar o'zini tozalashni boshlaydi-da. Chunki yo'l to'siq bo'lsa, u tozalay olmay qoladi-da. Uning uchun eng avvalo haligi aytganday ichakni tozalash, lekin chubash qilgan vaqtda ham, do'dadan zanjirini qilgan vaqtda ham uni o'zi quyayotgan magneziyimiz ichaklarni ham yuvib chiqadi. U yoqdan keyin jigar o'zini yuvib chiqadi, effekt juda ham kuchli bo'ladi. Bu tozalashdagi eng asosiy narsa. Chunki o't qopi tiqilib turadigan bo'lsa, jigarni ham tozalab bo'lmaydi, boshqasini ham tozalash iloji yo'q. Shuning uchun buni effekti juda kuchli. Endi shu klinikamiz ish jarayonlarida bo'lib o'tgan qanday bir qiziq hodisalar, mo'jizalar bo'lgan bo'lsa, shulardan bir aytib bersangiz. Bir emas, juda ko'p mo'jizalar bo'lgan. Men shuni bir aytib ketishim kerak. Zangata tumandagi klinikamiz Zangata filiali ochilgan vaqtda er-xotin kelishdi. Ayoli 8 oydan beri to'shakda yotgan, tura olmagan, yura olmagan. Endi ularning bormagan joyi qolmagan. Endi 8 oy vaqt ozgina vaqt emas, albatta. Eng yaxshi ko'radigan inson, juda hurmat qilardi xo'jayinni, ayollarni. Olbormagan joyi Samarqandlarda dedi, necha oylab yotib davolandik, qayerlarga bormadik. Oxir qandaydir bir yo'l bilan eshitganda bizni klinikamizga kelib qoldi. Endi ochilganmiz o'sha vaqtda. Bir 3 kunmi bo'lganda kelib qoldilar-da. Keyin birinchi kun kelgan vaqtda doktorlarimiz ko'rib, uni yaxshi muomala qilib, ikkita qo'ltiq tayoqda yana ikki tomondan ikkita odam ko'tarib kirib, pastda biz qizimiz bilan chunki boshlagan vaqtda o'zim o'sha yerda bo'laman. Birinchi etajda yotuvdik, yurolmaydigan kasal kelib qoldi deyishdi. Biz tepaga 3-etajga chiqib ketdik. Ularni 1-etajga qo'yishdi-da. Yurolmasdan kelgan odam ertasiga o'sha kuni ertasiga ertalab baxt treningga qizlarimiz keling sizga juda foydali u bu deb ko'tarib tushgan. Baxt treningini o'zim o'tdim o'sha kuni. Ertasiga yana bir marta o'tdim. 3-kuni qarasam, haligi ayol qo'ltiq tayoqsiz zinapoyadan podvalda o'tadi zalga, sekin o'zi yurib kelayotganini ko'rib, yana qaytadan qaray dedim. Shu ayolmi yo boshqa ayolmi degan 3-kun o'zi. Bor yo'q 3-kunda endi. Shunaqa sekin kelyapti. Men aytdim, o'shamidi yo boshqa odam kelib qoldimi deb o'yladim. Akasi o'shani o'zi kelib olib, "Opa, bugun o'zim tushdim" desa o'zim ham hayron qoldim-da. 10 kun emas, o'sha 5 kundan keyin sakrab o'ynashni boshladi. Shunchalik darajada effekti kuchli bo'lganligidan hayron qoldim. Hazilkash, xo'jayini juda hazilkash ekan. Bir payt bir 7-kunimi "Ha, nima bo'ldi? Siz nima qilib yuribsiz?" desam, "Anakondani izlab yuribman" deydilar. Ayolini izlab yuribdi ekan u kishi. Hazillashib aytdi-da, "Men anakondani izlayapman, yo'qotib qo'ydim" deydilar-da. Juda xursand bo'ldik. Juda ham rozi bo'lib, biz bekorga qayerlarda yurgan ekanmiz degan gaplarni aytdi. Bu ham bitta mo'jiza. Hozir endi bizni postoyanni klientimiz. Odamlarga o'zini qanday ahvolda bo'lganini, chunki atrofdagilar hammasi biladi, qarindosh urug'. Qanday ahvolda kelganini, qanday bo'lib yurganini juda xursand bo'ldik. Biz ham xursand bo'ldik. U kishi-ku endi gap yo'q shuni. 7-osmonda uchib yuribdi, endi juda xursand bo'ldi. Yana bitta случайni aytkim keladi. Oqqo'rg'onda bir kuni borib suhbat o'tkazyapman klientlar bilan. Bitta ayol yugurib kelib oldimga, "Qarang qo'limma" deyapti-da. Keyin qarasam, obычный qo'lga o'xshagan qo'lda endi. Ha, yaxshi deyapman-da, endi nima bo'lganini bilmayman. Endi men suhbat o'tkazishga keldim. "Opa, bilasizmi?" dedi. "Meni qo'lim chirib tushadigan holatda edi. Shunchalik qichima yara bosib ketgan. Yo ovqat yemasdim, birovning oldiga chiqib bunda qo'lim so'rasha olmayman, boshqa qila olmaydigan edim. Lekin men mana bu yerga kelib bugun 8-kun qo'limni ko'ryapsizmi? Top-toza odamning qo'liga o'xshagan qo'l bo'ldi. Men o'sha qo'llarim bilan sizga sumочка to'qidim" deb mayda munchoqlardan, bir chiroyli munchoqlardan sumочка to'qib, shunaqa hunari bor ekan. O'shani menga hamma klientlarning oldida, ishchilarning oldida sovg'a qilib, "Rahmat sizga, mana shunday klinika ochganingizga, bizga o'xshagan bemorlarga shunaqa foyda berayotganingizga. Men qanaqa dorilardan o'tmadim, qanaqa lecheniyalardan o'tmadim, shu qo'limni tuzatib olgandim. Mana bu yerdan tuzalib ketyapman" degan gapni aytdi. Uni ko'rgan vaqtda bilasizmi, mendan baxtli odam bo'lmagandir. Даже mana ishchilarimiz ham hammasi chapak chalib, xursand bo'lib, bunaqa случайлар juda ko'p bo'ladi bizda. Har bir klinikada, hamma filialda bo'lyapti. Odamlar juda xursand bo'lib
даже xodimlarim ko'ngli toshib gapiradi bu masalada. Bizning mehnatimiz orqasida shunaqa bo'ldi deb. Shuning uchun juda xursandmiz. Bunaqa mo'jizalar juda ko'p bo'lyapti. Allohga shukr. Hozir men bugungi kelgan bemorimiz Do'smatova Bibigulning qon analizlarini tekshiryapman. Umumiy qon tahlilini, leykositlarni sanab chiqyapman. Leykositlari normadan salgina balandroq. Organizmda qandaydir shamollashlar ketayotganligi sababli bo'lsa kerak. Biz bu yerda bemorlarimizni 12 xildan oshiq analizlarni tahlil qilamiz. Bularga umumiy qon tahlillari hamda umumiy biokimiya tahlillari, umumiy peshob tahlillari kiradi. Umumiy biokimiya tahlillaridan sahrlar ko'ramiz. Bemorlar qonidagi fermentlar, bilirubin, achivina, kreatinin, xolesterin, umumiy oqsillarni tekshiramiz. Mana bu apparatimiz Mindray apparati, polavtomat. Bunda umumiy biokimiya tahlillari, ya'ni sahr, ALT, AST, fermentlar, bilirubinlarni ko'ramiz. Mana bu mini screening apparatida esa bemorlarning gemoglobinini tekshiramiz. Bu apparat yarim avtomat apparat hisoblanadi. Bunda bemorlar qoni svirtkasi ajratib olinib, bu yerda 15 daqiqada ko'riladi. Tahlillar natijalari ekran orqali chiqadi. Bunda gemoglobin ko'riladi, bemorlarning gemoglobini ko'riladi. Bemorlarning gemoglobinlarini olib apparatga 5 minutga qo'yamiz. 5 minutdan keyin ekran orqali natijalar chiqadi. Chayqalib ketasiz. Yana davleniya chiqib turadimi? Har doim uchibdi, davolanib turasiz, dorilar ichib turasiz. Oshqozonlar og'riydimi? Oshqozon og'riydi. Yaxshi, faqat qotib ko'taradi. Jinsk tarafdan bachadonda shamollashlar yo'qmi? Miyoma, kista, oyoqlarda, tizi bo'g'imlarda og'riqlar bor. Umurtqalaringizda ham og'riqlar bormi? Qani turingchi o'rningizdan. Bir joyga qo'ying oyog'ingizni. Qo'lingizni uzating menga. Baribir ko'zingizni yuming. Sal chayqalyapsiz. Salgina shunaqa qilib o'rnab turgan. O'tiring. Yurib ketaveradi. Tomirlarda varikozlar yo'qmi? Ko'p emas, bor. Qani ko'raylikchi. Bor. Orqalarida bor. Eshiklar yo'q. Tovonda keyin. Tovonlaringiz og'riq bor. Yig'ib yuvayingchi oyoqlarni. Bunisini ham. Og'riqlar yo'q, ha? Mana massaj qilamiz yelka qismiga. Lechebniy оздоровительный massaj qilamiz. Yelka qismiga mana tuzlarni olamiz. Shamollashi, yelka qismlari to'g'rilanadi. Osteoxondrozni, qon aylanish sistemasini yaxshilab beradi. Tuzlarni yetkazadi. Umurtqa pog'onasini to'g'rilab, grijer naqalariga ham yordam beradi. Insonda massajdan keyin qon aylanishi yaxshilanib, kislorod bilan boyiradi. Insonda qon aylanishi yaxshilanib, to'qimalar rivojlanish bo'ladi. Bugun bemorimizda asaliy massaj kuni. Bemorimizda juda ham xandroz nimasi kuchli. Yelkalarida tuz, xandroz bo'lganligi uchun asaliy massaj buyurilgan bemorimizga. Asaliy massaj o'zi birdan boshlanib, birdan tugatilmaydi. Shu sababli asta-sekin ehtiyotkorlik bilan boshlanadi. Bemorimizdan o'zini qanday holatda his qilayotganini so'rab, asaliy massaj ba'zi holatlarda allergiya berib yuborishi mumkin. Shu sababli birinchi bemorimizdan allergiya bormi yo'qligini so'rab, keyin davom ettiramiz asaliy masajni. Asaliy masajimiz eng asosan yelkadagi to'planib qolgan tuzlarni ma'lum bir miqdorini chiqarib beradi va osteoxondrozlarga juda ham yaxshi davo. Qon sirkulyatsiyasini yaxshi aylantiradi. Asab tizimiga juda ham foydasi yaxshi. Yelkadagi shamollashlarni ham oladi. Rajab aka, ariq qo'yishni boshladik. Bu asalari zahrimiz tirik joy antibiotik hisoblanadi. Hozir bellarga qo'yamiz. Bel og'riqlarini qoldirishda
bo'g'im kasalliklari, suyak kasalliklarida ham artroz, artrit, radikulit, revmatizm kasalliklarini ham davolashda yordam beradi. Bel sohadagi og'riqlar, girjalarni davolashda, yelka sohalaridagi shu osteoxondrozlarni, qon aylanishlarini yaxshilab beradi, qonlarni suyultirib beradi. Sonini ko'paytirib boryapmiz, Rajab aka. Qiynalmayapsizmi, Rajab aka, yaxshimi? Xudo xolasa bugun 8 taga chiqib oldikmi, 10 tagami? 8 ta. Ana Rajab aka, bugungi lecheniyamiz tamom, ertaga xudo xolasa ko'rishamiz. Salomat bo'ling. Bu Darsenval apparati. Sezilyaptimi xola? Bemor sezuvchanligiga qarab tok ko'paytiriladi yo kamaytiriladi. Darsenval apparati asablarni tinchlantiradi, qon tomirlarini kengaytirib, miyada qon aylanishini yaxshilab beradi. Bosh og'riqlarini qoldirib, miyani dam oldiradi. Asosan nervlarimizni qo'zg'atib, nervlar sezuvchanligini tiklab beradi. Yaxshimi xola? Ko'paytiramiz ozgina. Endi yaxshimi? Bu muolajamiz 5 daqiqa davomida qilinadi. Darsenvalni faqat boshga emas, infarkt, insultlardan keyin ishlamay qolgan qo'l oyoqlarga nervlarni uyg'otish uchun ham qilinsa bo'ladi. Asosan nervlarni qo'zg'atib, tiklab beradi. Hozir bu yerda zinda muolajasi o'tkazilyapti. Zinda apparati 3 yoshdan katta bo'lgan bolalarda va kattalarda asosan qo'llaniladi. Osteoxondrozni davolaydi, tuzlarni eritib beradi, mushaklarni bo'shashtirib beradi. Bu yerda ichaklarga qilinyapti. Parazitlarni, mikroblarni o'ldirib beradi. Parazitlarga ta'sir qilib, toklari karaxt holga keltiradi va klizma qilinganda tozalanib tushib ketadi. Birinchi har doim zinda bo'ladi muolajasi, zinda muolajasi bo'ladi. Keyin klizmaga jo'natiladi bular. Oxiri klizma bilan tugatiladi. Hozir biz elektroforez muolajasini o'tkazyapmiz. Bemor kirgiziladi xonaga va mana shu holatda yotqiziladi. Bularga natriy brom bilan elektroforez qo'yamiz yelkalariga. Natriy brom davleniyani me'yorlashtirib, qon aylanishini yaxshilaydi va qon tomirlarini kengaytiradi. Elektroforez qon tomirlarini kengaytirib, qon aylanishini yaxshilab beradi. To'qimalardagi moddalar almashuvini yaxshilaydi, suyak-mushak apparatining qisqaruvini kuchaytiradi va limfa va qon aylanishini ham yaxshilab ketadi. Apparatni yoqamiz. 15 minutga qo'ydim. 15 minut muolajamiz davom etadi. Sizga garchnikka o'xshab tok boradi, normada borsa aytasiz. Boryaptimi? Normalmi? 15 minutdan keyin bemorga javob beriladi. Bu vibra massajyorimiz, oyoq massajyori, oyoqlarni, sonlarni massaj qilib beradi. Qon aylanishini yaxshilab, qon tomirlarini kengaytiradi. Ikkinchi stepingacha bo'lgan shporalar ketadi. Tuzlarni eritib beradi. Vibra massajyorimiz oyoqlarimizni hozir massaj qilyapti. Oyoqdagi tagidagi tuzlarni eritadi, yog'larni eritadi. Ikkinchi stepingacha bo'lgan shporalar bemalol bunda ketadi. Ayniqsa sahrli diabetda ko'proq qo'llaniladi bu apparatimiz. Kuniga bir mahaldan 15 minutgacha muolajamiz qilinsa bo'ladi. Asosan shu sahrli diabetda mumkin bo'lmagan holatlari bor. Homiladorlikda mumkin emas. Issig'i chiqib turganda ham mumkin emas. Varikozlarda ayniqsa mumkin emas. Boshqa holatda bemalol bundan foydalansak bo'ladi. Elektroson apparati asablarni tinchlantiradi, qon tomirlarini kengaytirib, miyada qon aylanishini yaxshilaydi, bosh og'riqlarini qoldirib,
uyquni yaxshilab beradi. Muolajamizni boshlaymiz. Bemorning o'zining sezuvchanligiga qarab sekin normada tok yuboriladi. 15-20 minutga qo'yiladi. Hozir parafin muolajasi o'tkazilyapti. Bunda tayanch harakat apparati, suyak sinishlari, bo'g'im chiqishlari, bog'lam va mushak uzilishlari, artritlar, periartritlar, artroz va periferik nerv sistemasining radikulit, nevralgiya, nevritlar kasalliklarida va jarohatlari asoratlari, ichki organlar kasalligi, surunkali bronxit, traxeit, zotiljam, plevrit, surunkali gastrit, oshqozon va 12 barmoq ichak yara kasalliklarida ko'proq mana shu parafin muolajasini o'tkazamiz. Bunda issiqligimiz nima beradi? Qon aylanishini yaxshilaydi, qon tomirlarini kengaytirib beradi va shamollashlarni davolaydi. Parafin muolajamiz 15 minutdan yarim soatgacha davom etadi. So'ng bemorimizga ruxsat beriladi. Bu tubus apparatimiz. Tubus apparati tomoq yallig'lanishlarni ketkazadi. Tomoq o'pkada shamollashlar bo'lsa yaxshilaydi. Shamollashlarni oladi. Tubus burunga qo'ysa ham bo'ladi, quloqqa qo'ysa ham bo'ladi. Quloq og'riqlarini ketkazadi, burundagi shilliq pardalarni yallig'lanishlarni yaxshilaydi, tomoqdagi og'riqlarni ketkazadi. Lazer terapiya qondagi tromblarni eritib, qonni suyultirib beradi. Qon tomirdagi mayda kapillyarlarda ham qon aylanishini yaxshilab beradi. Qondagi virus infeksiyalarni o'ldiradi. Immunitetni ko'taradi. Lazer terapiya qon bosimi juda ham 160 dan yuqori bo'lgan patsientlarga mumkin emas, hamda xavfli miomalar bo'lgan patsientlarimizga mumkin emas. 6 yoshdan kichik yosh bolalarga ham lazer terapiya qo'llanmaymiz. 6 yoshdan yuqori bo'lgan bolalarga ham qo'ysak bo'ladi, qon tozalash uchun. Assalomu alaykum, Jumaga opa, yaxshi keldingizmi? Bugun sizga ozon terapiya yozilgan ekan. Ozon terapiya bu живой kislorod bo'lib, organizmni kislorod bilan to'yintirish maqsadida ozon terapiya qilinadi. Ozon terapiyaning vazifasi asosan qon aylanishini yaxshilaydi, immunitetni ko'taradi, infeksiyalarni o'ldiradi, boshga, yurakka quvvat bo'ladi va yoshartirish xususiyatiga ega bo'ladi. Natriy xlorga ozon terapiya apparatimiz 15 minut mobaynida natriy xlorda ozon bilan to'yintirib beradi va uni 10 minut mobaynida bemorimizga quyib bitkazishimiz kerak. Sababi 10 minutda quymasak kislorodimiz cho'kib qolishi mumkin. Shuning uchun 10 minut mobaynida tez quyilishi kerak. Bu ozon terapiya apparatimizni birinchi qismi hisoblanib, kislorod beruvchi hisoblanadi. Bu ikkinchi apparatimizga ulanadi. Ikkinchi apparatimiz orqali biz kislorodni filtrlab, ozonga aylantirib, natriy xlorlarimizga to'yintirib olamiz. Bunisi esa ozonni bizga filtrlab, tozalab beruvchi hisoblanadi. Mana bu esa natriy xlor, ya'ni tabiiy izotonik eritma hisoblanadi. Bular ozonga to'yintiriladi 15 minut davomida. Buni 3200 chastotaga qo'yamiz. Chastotasini, vaqtini esa 15 minutga qo'yib, 15 minut davomida ozonga to'yintiramiz natriy xlorlarimizni. Startni bosib, kislorod berishni boshlaymiz. Nosirlar aka, bochkamizni yaxshilab tushuntirib beraman sizga. Bochkamiz 10 kun davomida 2 marta yoziladi. Tak, bochkamizning ichida giyohlardan tayyorlangan damlama bor. Ma'lum vaqtdan so'ng bochkaning ichida issiq temperatura hosil bo'lib, badaningizdan ter oqa boshlaydi. Ter bilan organizmdagi keraksiz tuzlar, shlaklar tashqariga chiqadi. Asablaringiz, mushaklaringiz bo'shashib, o'zingizni yengil his qila boshlaysiz. Yana bochkaning ichida efir moyi qo'yilgan. Efir moyini bochkamizning o'zini ventilyatsiyasi bor, badaningizga purkab, singdirib beradi. Qulog'ingizga taqqan mana bu quloqchinimiz esa pulsingizni nazorat qilish uchun. Bizga bu tarafdan pulsingiz ko'rinib turadi. Bochkaning ichida o'tirish vaqti 12 minut. 12 minut ichida pulsingiz ko'tarilib ketsa, o'chiramiz. Pulsingiz ko'tarilmasa, to'liq 12 minut olasiz. Bochkadan chiqqach,
dushga tushmaysiz, xonangizda kamida 1 soat yotib dam olasiz. Bochkamiz vazifasi faqat tuz va shlaklarni chiqaribgina qolmay, juda ham ko'p shamollashlarga foydali. Nafas yo'llari shamollashlarida, pochka shamollashlarida, asab tizimi kasalliklarida, teri kasalliklarida foyda beradi. Uyqusizlikda, immunitetning tushib ketishida bochkamiz nihoyatda katta foyda beradi. Undan tashqari, bochkamiz tananing mudofaasini tiklaydi, erta qarishlikni oldini oladi, semizlik, sellyulitni yo'qotadi. Hammadan eng asosiysi, har bir kelgan patsientimizga a'lo kayfiyat ulashadi. Sizdagi hamma organizmingizdagi lishni, tuzlarni, xolesterinlarni, shlaklarni, aslo shamollashlarni hammasini, yallig'lanishlarni eritib chiqarib tashlaydi. Aslo revmatizm, osteoxondroz, skoliyoz, varikoz, grijlarga rossiyan foydasi kuchli bo'ladi. Sellyulitlarga ayniqsa, hammamizda hozir sellyulit bor, после covid вообще zo'r natija beradi. Shamollashlarni aslini chiqaradi. Hijama bu payg'ambarimizdan kelayotgan sunnat amal. Buni yoshmi, qarimi, ayolmi, erkakmi hamma oldirishi shart. Yilda 2 marta. Hijamada aslini bizning terimizdagi qonlarni, musorlarni terining ustki qatlamiga urib ketasiz. O'shalarni mana anrazli banka ochamiz har bitta patsientlarga. O'sha banka orqali teridagi hamma musor qonlar chiqib ketadi. Hijamadan keyin hamma patsientlar yengillikni o'zlariga his qilishadi. Bu qonlarni yaxshilaydi. Davlinani, faxrlarni, nervlarni joyiga keltiradi. Mana har bitta patsientga alohida bez va alohida banka ochiladi. Yaqin 3 oy ichida operatsiya bo'lganlarga hijama qilinmaydi. Gemoglobini 75 dan past bo'lganlarga hijama qilinmaydi. Qolgan hamma patsientlarga hijama qilinadi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu toza venadagi qon emas, bu terining ustidagi musor qonlar. Bizani bu klinikada очищение ketayotganda hamma teridagi ichidagi musorlar terining ustki qatlamiga chiqadi. Mana burada ko'rdingiz o'zingiz musor qoningizni. Musorga tashlayman, sразу bankalar musorga. Har bir patsientga anrazli banka. Yana bir tong tarovatini ko'rish, xushbo'y havosidan bahramand bo'lish barchamizga nasib etibdi. Yaratganga ming bora shukronalar aytamiz va shukronalik darsimizni boshlaymiz. O'zimiz uyg'onganimiz bilan ba'zi bir biologik aktiv nuqtalarimiz hali hamon uyqusirab turibdi. Birma-bir tabassum bilan davolovchi gimnastika mashqlarimizni boshlaymiz. Mana endi quloq supramizda 365 ta biologik aktiv nuqtalar joylashgan. Birma-bir pastga tortamiz. Qani ketdik.
klinikamizga kelgan bemorlar mana erta tongda baxt treningiga tushayin desa, nima u trening deydi, misol uchun, yoki kelmoqchi bo'lgan bemorlarimiz shu baxt treningini foydasi, baxt treningidan foyda topganlar, mo'jizalar haqida. Ruhiyat bilan davolashda biz imini baxt treningi degan trening qo'yganmiz. Ertalab turgan zahoti eng avvalo fitochoylarni ichib oladi bemorlarimiz, klientlarimiz. Undan keyin zalimizga tushib baxt trening o'tiladi. Bu yerda imini psixologik holatda insonning kayfiyatini ko'tarish, nima deydi, yoshlik timsoligini faraz qilish hamda yaratganga shukronalik qilish. Boriga shukur, ko'zing ko'rib turmishada aytamiz. Ko'zing ko'rib turibdimi? Qancha odam ko'rmay yotibdi. Oyog'ing yurayaptimi? Qo'ling ishlayaptimi? Seni boqayaptimi? Shuning o'zi mo'jiza. Shunga shukur qilgan. Yo'q informatsiyani boshingizga qo'yib olib, men buni qilishim kerak edi deb tashvish qilma. Bugungi boringga shukur qilgin deb imini baxt treningda uni psixologik holatini ko'tarib, boriga shukronalik qilib, yaratganga mana shu bugungi kunimga shukur qilib yashashni o'rgatamiz. Depressiyadan chiqarib olishga harakat qilamiz. Iloji boricha o'sha xursandchilikda, baxtda, masalan, har kungi 7 kunlik programmamiz bor. 7 kunning har birida boshqa tema bo'yicha imini psixologiyasini tuzatish uchun mashqlar hamda leksiyalar olib boramiz. Ham trening bo'ladi, ham gimnastika bo'ladi, ham psixologik lecheniya bo'ladi. Buni effekti 50% lecheniyani beradigan eng kuchli nimani bittasi, jarayonni bittasi imini baxt treningida bo'ladi. Ibinsionning 4 ta tamoyili, 4 ta shifokori bor. Eminni hammasi mana shu baxt treningida ko'rsatiladi, ishlab chiqariladi. Masalan, nimani aytishi bo'yicha, Ibinsion bobomiz aytishi bo'yicha, eng avvalo organizmni tozalanish. Masalan, tozalanishni klinikada обязательно qilyapmiz, o programma bo'yicha qilinyapti. Ikkinchi navbatda turadigan parhez, buni klinikamizda polniy qilyapmiz, раздельное питание programmasi asosida. Uchinchisi aktivniy lecheniya. Uni обязательно shu baxt trening vaqtida qanday упражнение, har bitta organga, har bitta bug'umga, umurtqani har bir bo'lagiga qanaqa mashqlar qilish kerak, agar kasal bo'lib qolganda, kasal bo'lmasligi uchun qanaqa mashqlar qilish kerakini eminni o'sha yerda o'rgatamiz. Undan keyin xursandchilik, ruhiyatni ko'tarish masalasi. Даже ana shu yerda insonni o'zini eng baxtli kunlarini his etish holati bo'ladi. Masalan, yoshlik timsoli bor. Yoshlik timsolini deb masalan shunda bir какой-то sekund his eta olsa inson, o'sha 18 yoshdagi energiya tanamizga kiradi. Tanamizga kiradi. Bu endorfin gormoni bo'lib kiradida, insonning ruhiyatini juda ko'taradi. Bu ruhiyat ko'tarilgandan keyin kuchli ruhiyat bilan любой kasal oxirigacha davolash imkoniyati tug'iladi. Yaqinda Ibinsion kitoblarini o'qib ko'rsam, Ibinsion bobomiz bu holatga 50% bergan ekan. 50% lecheniyani ertalabki o'sha baxt trening berar ekan. Ko'rdingizmi, qanchalik insonning ruhiyatini ko'tarilishi, aktivniy lecheniya qilishi, har bitta qilayotgan muolajani, imini orzu medikalning nima uchun shunaqa lecheniya qilayotganligini hammasini, mohiyatini, ish faoliyatini, nima uchun shunaqa ovqatlar beryapmiz, nima uchun mashq qilyapmiz, hammasini tushuntirib bergan vaqtda inson 100% hammasini ola oladida, effekt ham o'shanga yarasha bo'layapti. Shuning uchun baxt treningini effekti juda kuchli lecheniya masalasida. Я шеф-повар компании Орзумедикал Абдухаликов Абдурахмон Абдулазизович. Хочу рассказать вам сегодня о раздельном питании. Что такое раздельное питание? Что входит в раздельное питание? Об этом я хочу дать небольшое представление. К углеводам относятся гречка, чечевица, рис, макароны, овощи, бобовые, нут, фасоль, рыба, куриное мясо, творог. Молочные продукты, твердый сыр, йогурт. Эти продукты относятся к белковым. Почему компания Орзумедикал выбрала путь раздельного питания? При нем белок расщепляется за 4 часа, а углеводы за 2 часа в организме. Белок не успевает расщепиться, а углеводы уже распадаются и переносят нерасщепленный белок из желудка в кишечник, где непереваренный белок выделяет токсины, что приводит к брожению пищи в кишечнике и увеличению газообразования. Поэтому компания Орзумедикал выбрала путь раздельного питания. Biz ertalab har doim 8:00 da
guruch beramiz. Guruchimiz bo'lli chemniy guruch bo'lib, tuzsiz, yog'siz damlab pishirilgan. Guruchimiz butun tanamizdagi tuzlardan, oshqozon ichakdagi shlaklardan tozalaydi. Guruchdan keyin har doimgidek 2 soat ishlasa yeb qo'ymaymiz. Sizlarda savol kelib chiqishi mumkin. Yeb qo'ysak, ichib qo'ysak nima bo'ladi? Yo'q, guruchimiz o'z xususiyatini yo'qotadi, bu organizm uchun foydasiz bo'ladi. Guruchni shoshmasdan 5-10 minut chaynab yeyishimiz kerak. Sizlarga yoqimli ishtaha, sog' bo'linglar. klinikamizga kelgan bemorlar hazil aralash bir shikoyat bildirgan bo'lishadi. Sizlar nima ekonom qilyapsizlarmi? Nega bizga non bermaysizlar degan shuni shikoyat sifat nimalar bo'ladi? Bo'ladi. Non masalasida nima deysiz? Non masalasida aytadiganim раздельное питание degan programma bor. Раздельное питание degan uglevod bilan belokni qo'shmasdan, oqsil bilan uglevodni qo'shmasdan ovqat tayyorlash. Bizning klinikamizda imенно o'sha narsa qo'yilgan. Endi o'sha bemorlaringizga ayting, go'sht bergan kuni non bermaymiz, boshqa kuni non beramiz. Chunki go'sht oqsil, non uglevod. Men hozirgi insonlarga aytgan bo'lardim, chem oq non yegandan ko'ra qora non yey qolsin. Chunki qora nonning foydasi ko'proq chem oq nondan ko'ra. Keyin qora nonni oq nonga o'xshab ko'p yeb qo'ya olmaydi-da. Ozroq yeydi, shu bilan bo'ladi-da. Chunki uni nimasi, foydasi organizm uchun ko'proq foydali. Ularda kletchatka ko'proq ichida surishga, ichida yurishiga, ovqatni hazm qilishiga, juda ko'p narsaga foydasi ko'proq bo'ladi. Shuning uchun borib har bitta kelgan odamga shunaqa deb tushuntirasiz, endi ekonom qilayotganimiz uchun emas. Endi sizni kasalligingizni tezroq tuzalishingiz uchun sizga non bermayapmiz. Uni haligi kunimiz bor-ku, bir kun go'shtli ovqat beramiz, bir kun go'shtsiz ovqat beramiz. O'sha go'shtli ovqat bergan kuni non bermaymiz, chunki aralashtirmasligimiz kerak. Bu bizning programmamiz shunaqa. Klinikamizda foydalanadigan fitochoylar haqida ham ozgina ma'lumotlar berib Fitochoylar bu Ibn Sino retseptlari asosida tayyorlangan. Bu hech qayerda sotilmaydi. Biz o'zimiz spesial tog'larda, tepasida, mana Bulchumlar tog'larida yigitlarimiz bor. O'tlarni terib, tozalab, quritib olib kelishadi. O'sha retsept bo'yicha biz tayyorlaymiz.
faqat o'zimizni klinikaimizda yotgan bemorlar uchun hamda o'shandan chiqib ketgandan keyin ichishi uchun bo'ldi. Lekin effekt juda kuchli. Hamma kasallik uchun u yerda fitochoylar zborlari bor. Assalomu alaykum. Bular fitochoylarimiz, fitobarimiz. Bu yerda soat 10 da markovniy sok tarqatiladi. Sabz sharbati ko'z nurini ravshanlantirib, immunitetni ko'taradi, hazm qilishni yaxshilaydi, vitaminlarga boy. Soat 11 da esa fitochoylarimiz tarqatiladi, beriladi. Fitochoylarimiz hamma kasalliklarga davo. Bular shifobaxsh damlamalar hisoblanadi. Bu yerda 30 choylarimiz pochkada tuzlarni eritib shamollashni yo'q qiladi. 18 choyimiz esa jigar o't faoliyatlarini yaxshilaydi. 25 qon bosimini me'yoriga keltiradi. 4 choyimiz esa jinsiy shamollashlarga sena ichki kelishini yaxshilaydi. 20 choyimiz asablarni tinchlantiradi. Gijjalarga bor. 19 choyimiz 37 oshqozonchak shamollashlariga, 26 sahrni me'yoriga keltiradi. 17 esa yo'talni yo'q qilib balg'amni ko'chiradi. 11 da shu choylarimiz beriladi, 12 da esa malham beriladi. 50 gram olivkiy masla, 30 gram limon kislotasi. Soat 2 da esa kislorodli penka beradi. Kislorodli penka yurakka quvvat bo'ladi, organizm kislorod bilan ta'minlab beradi. Assalomu alaykum, xayrli tong. Yaxshi demadingizlarmi? Bizlarda har xil o'tlardan, giyohlardan tayyorlangan tabiiy choylarimiz bor. Oshqozon ichak kasalliklariga, o't qopiga, pochkaga, sahrga va yo'talga choylarimiz bor har xil. Hozir xonangizda ayting, komnatangiz opa? 218. Ziyarchan ko'ka, sizga oshqozon ichak kasalligiga, keyin propolislarimiz bor ekan, propolisiz oshqozondagi yazvalaringizga, keyin pochkadagi tuzlarni eritadi, jigar faoliyatini yaxshilaydi. Bu pochkada tuzlaringizni eritadi, shamollashlar oldini oladi. Asidimiz bor, asidimiz immunitetni ko'taradi. Har xil o'sma kasalliklarini, rak kasalliklarini oldini oladi. Hozir propolisni beramiz. Propolisimiz spirtga eritiladi, tayyorlanib. Oshqozonda 12 barmoqda eshaklaringizda jara bo'lsa, jamaydi. Ana. Em bo'lsin ko'ka, aman bo'lingiz. Zinapada pochkaga o't qapini dimlanishini oldini oladi, jigar faoliyatini yaxshilaydi. Pochkadagi tuzlarni eritadi, sidik yo'lda shamollashlar oldini oladi. Keyin immunitet ko'taradigan choylarimiz bor. Ayizdimiz immunitetni ko'taradi, rak kasalliklari, har xil o'sma kasalliklari oldini oladi. Ismingiz? Nazakat opami? Amina opa. Sizga davleniyangizga bor ekan, davleniyani tushiradi. Har xil giyohlardan, o'tlardan tayyorlangan. Keyin 18 choyimiz o't qopini dimlanishini oldini oladi, jigar faoliyatini yaxshilaydi. Hozir aslida beraman. Fitobarimiz bu Evincinon retseptlari asosida tayyorlangan. Buning uchun Boburjon o'g'limiz institut bitirgandan keyin Samarqandda shunday bir professor ustoz topdilar. Borib 1 yil o'sha bilan birga o'tlarni birga yig'ishtirib, birga tayyorlab, retseptlarni hammasini o'rganib keldilar. Emin o'sha retseptlar bo'yicha bu Evincinonni kitoblarning hammasi fors tilida yozilgan ekan. O'sha professor fors tilidan o'zbek tiliga tarjima qilib, ana shu asosida tayyorlaganmiz. Har bitta a'zo uchun, har bitta kasallik uchun boshqa fitobarlarimiz bor. Biz 3 mahal giyohlar beramiz. Tabiiy choy damlab qo'yiladi. Har bitta kasallikka qarab doktor nima назначение qilgan bo'lsa, o'shani berishadi. Masalan, jigarni bitta choylari bor, yana pochkani dorisi bor. Ham pochkani shamollashlarini ketkazadi, ichidagi tuzlarni eritib chiqaradi, ham ortiqcha suyuqlikni sidik orqali oqizib chiqara oladi-da, effekt juda ham yaxshi. Bu yerda ham pochkani, ham sidik yo'llarini, ham prostata bezini ish faoliyatini yaxshilay oladigan imkoniyatga ega bo'lgan choy, masalan, bittasi. Sahrli diabetga ham bor bu yerda. Sahrli diabet masalasida juda ham yaxshi ko'p narsa aytishim mumkin. Mana Qozog'istondan keladigan klientlarimiz shuni aytdiki, bittasi kelib, men necha yildan beri sahr edim, ukol dori bilan yurardim. Hozir shu
shu sizni choyingizni ichgandan bir ukol-dorini hammasini yig'ishtirib tashladimda, faqat choy ichaman deb 25 pachkasini olib ketdi. Chunki 1 yildan keyin kelaman. 1 yilgacha menga yetsin deb 25 pachkasini olib ketib, ichib 1 yildan keyin yana keldi, sog'lig'i yaxshi joyida turibdi. Shuning uchun bor bizni o'tlarimiz juda yaxshi ta'sir qiladi. U tabletka boshqa ko'pchilik o'tlarga uncha ishonishmaydi-yu, lekin bizni imun o'tlarimiz juda yaxshi ta'sir qiladi. Chunki asli imun retseptlari. Endi bugun xulosa qilib aytadigan bo'lsak, tomoshabinlarimiz shu ko'rsatuvimizdan nimani o'zlariga eslab qolishi uchun bitta tavsiya berib keting. Eslab qoladigan narsa bu yerda eng avvalo sog'liqni saqlash uchun har kim o'zi uchun o'zi harakat qilish kerak bo'ladi. Uning uchun eng asosiy sog'liqni saqlash uchun qiladigan ishingiz eng birinchi yeydigan ovqatingizni kontrol qilishingiz. To'ymasdan yeng, aralashtirmasdan yeng deyman. Suvni me'yorini biling ichishda. Chunki suv organizmdagi hamma narsani yuvib tozalab chiqadigan eng glavniy rastvarитель, erituvchi narsa imini suv bo'ladi. Undan keyin xursandchilik, boriga shukr qilib yashashni esingizdan chiqarmang. Chunki bugun borimiz, kecha o'tib ketdi. Ertaga kim bor, kim yo'q, Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Shuning uchun bugungi boringizga shukr qiling. Oldingizga maqsadni qo'ying. Oliy maqsadlarni qo'ying-da, lekin bugungi boriga shukr qiling. Mana shuning o'zi eng katta narsa, Allohga shukr qilish. Ana shundagina ko'nglingiz osoyishta bo'ladi. Boriga shukr qilishning o'zi insoniy ruhiyatini ko'tarib, men bugun borman, ko'rib turibman, yurib turibman, Allohga shukr deb xursand bo'lishga imkon beradigan narsa. Shuning uchun men klientlarimizga aytgan bo'lardim. Birinchidan yeydigan ovqatingizni kontrol qiling, ikkinchidan iloji boricha harakatni ko'paytiring, uchinchidan shukr qiling. Rahmat sizga ham, boringizga shukr. Qadrli kuzatuvchilar, shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qadrli vaqtingiz uchun kattakon rahmat.